Assalomu alaykum, O'zbekiston, assalomu alaykum, Tojikiston, assalomu alaykum, Qirg'iziston, Turkmaniston. Jonlaringiz sog'mi, vatandoshlar? Xush kelibsizlar bugungi yangi videoroligimizga. Videoni boshlashdan oldin, akalar, malol ketmasa, bu juda bir foydali ehson video ham desak bo'ladi, akalar. Bitta like, kommentariyani yozing. Akalar, bu ish juda foydali ish. Kimdir O'zbekistondan kuzatyapti, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmanistondan kelaman degan vatandoshlarimiz uchun faqat va faqat bitta bilet sizlar tomondan xolos. Aytib o'taman, akalar, условия sini. Bu ishimiz Sankt-Peterburg shahrida bo'ladi, metro Chkalovskiy tomonda bo'ladi, akalar. Kimdir ishlayman degan vatandoshlar bo'lsa, хлебобулочный zavodda, akalar. O'zbekistondan, Tojikistondan, Qirg'izistondan faqat biletingizni olasiz. Sizlarni inshaalloh aeroportdan kutib oladi. Sizlarga patentga pul yordam beriladi, akalar. Faqat patentni puli, berilgan patent puli faqatgina oyligingizdan 1 oy, 2 oy, 3 oy mobaynida qanday desangiz, siz o'sha oycha mobaynida sizdan qaytariladi. Qolgan har oyi patentni puli, siz o'ylab turmaysiz, akalar, patentim kuydimi, yo'qmi deb. Har oylik patent puli ishxona to'laydi. Registratsiyani ishxona qiladi, akalar. Трудовой договор ni ishxona qiladi. Питания ni ishxona beradi. Проезд, borib kelish, ish joyidan yotoq joyga borish полный ishxona tomonidan, akalar. Bu narsa qanday laykka ham, kommentariyaga ham arzimaydi, akalar. Shuning uchun bosing, поддержка qilingizlar, akalar. Biz TikTokda ham hozir men mana shu videoni olib boryapman. Vatandoshlarimiz TikTokdan ko'radimi, YouTube'danmi, Instagramdan bemalol pastdagi nomerga aloqaga chiqasizlar, akalar. Sizlarni bemalol kutib olishadi. Menejer Yelena, qo'ng'iroq qilasizlar. 6 ga 1 ish vaqti, 12 soat ish, 1 soat обед i bor. Перекур i bilan, akalar, opalar. Stavkasi, akalar, 3300 rubldan boshlanadi. Qolgan hamma narsasi tekin, akalar. Registratsiya, yotoq joy, трудовой договор, питание, akalar, va chek, patent hammasi ishxona tomonidan. Agar kalkulyatorga urib ko'rsangiz, akalar, 4500 rubldan tushadi, akalar. Ko'p kam degan vatandoshlarimiz uchun-da bu gapim. Ko'p vatandoshlarimiz yozyapti kam oyligi deb. Aka, siz oyiga o'zingiz patentni to'lang, registratsiyani o'zingiz qiling, yotoq joyni o'zingiz to'lang, проезд ni o'zingiz to'lang, aka. Hammasini hisoblab ko'ring, трудовой bilan qanchaga chiqadi. Shuning uchun vatandoshlar, 18 yoshdan to 45 yoshgacha bo'lgan vatandoshlar, ham erkak, ham ayol bemalol ishga borib joylashishi mumkin. Oldinda sovuqlar bor, hozirda joylar chegaralangan, bemalol joyni egallab ishni bossangiz bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Yana kelgusi videorolikda ko'rishguncha deymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Rahmat e'tiborlar.